Mana yilni boshida olingan огнетушитель da hozir eksperimental qilib tajriba o'tkazyapmiz. Mana, ochilgani yo'q. Ochilgani yo'q. Mana hozir. Internetda hamma trendga olib chiqib turgan institutni biz ham sinab ko'ramiz ana hozir. Mana. Plombalari ochilgani yo'q. Nimalari bor. Давление si yaxshi mana. Давление ko'rib turganlaringdek turibdi mana. Yashilda. Qani, bismillah. Mana, plombalar ochildi. Qani. Yolg'on ekan u. Jo'natib qo'yaverasizlar, u bo'lmagan narsa ekan mana. Bu bu Ishlaydi ekan, u bor ekan mana. Ya bu buni o'chirib bo'lmaydi hech narsani. Ammo o'chirib bo'lmaydi bu bilan. U yo'q do'stim, u anu. Yo'q, yo'q deganida bu. Bunda havo ham chiqmay turadi-da. Bunda hech yo'q, havo bo'lsa ham bor ekan lekin. Bor endi bu. O'chirib bo'lmaydi ammo. Hech narsa qilib bo'lmaydi endi bu bilan. Ammo давление si yaxshi. Yaxshi, ishlamaydi, bo'shatgan şeydi. Tiqilib qolmasa otib yuborishi ham mumkin. O'shaning uchun bu tomonga qaratib bo'shataverik. Bek. Ammo bek ekan. O'sha aytgani to'g'ri ekan ammo, mana. Qo'y. Bizni ham aldabdi. Bizni ham O'shanday aldabdi. qo'yaveramiz ekan.